Sinuslar teoremasiga oid quyidagi masalalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi masala. ABC uchburchakda B burchak 45 gradus, BC tomon 6 ga teng, AC tomon 2 izosda 6 ga teng. Agar A burchak o'tmas burchak bo'lsa, u holda uni toping. Va masalani yechamiz. Birta chizmani, birta uchburchak chizamiz. Demak, B burchak 45 gradus. 45 gradus deb chizaman, ha? BC tomon 6 ga teng. Hop, mana bu tomon 6 ga teng bo'lsin. AC tomon 2 izosda 6 ga teng. Va A burchak o'tmas burchak. Demak, mana bu A burchak deb olsak. Mana o'tmas qilib chizamiz. A, C. Uni toping. Demak, A burchagini topishimiz kerak ekan. Mana bu burchagini biz alfa bilan belgilab qo'yamiz. Alfa noma'lum. Yana nima berilgan? BC tomon 6 ga teng. AC tomon 2 izosda 6 ga teng. Mana e'tibor bering. Ikkita burchak va ikkita tomon. Burchaklar qarshisidagi tomonlar to'g'risida gap ketyapti. Demak, biz sinuslar teoremasidan foydalanishimiz mumkin. Sinuslar teoremasiga ko'ra 6 taqsim sinus alfa teng 2 izosda 6 taqsim sinus 45 gradus. Mana bu tenglikni yozishimiz mumkin. Va sinus 45 gradus izosda 2 taqsim 2 ga teng. Xo'p, u holda bu yerdan sinus alfani topishimiz mumkin. Sinus alfa teng. Mana bu ikkita sonni ko'paytmasin, bo'lib, mana bu son. 6 ni bunga ko'paytirsak 3 izosda 2 bo'ladi. Bunu 2 izosda 6. Va mana bularni qisqartirsak izosda 3 qoladi. Bu bilan buni qisqartirsak bir de izosda 3 qoladi. Demak, izosda 3 taqsim 2 ni hosil qilamiz. Shunday qilib biz sinus alfani topdik. Endi alfani topamiz. Biz bu yerda ikkita son chiqadi alfada. Birinchi o'tkir burchak bo'lishi mumkin, o'tmas burchak bo'lishi mumkin. Shunga qarab turib ikkita burchak hosil qilamiz. Lekin masalaning shartida A burchak o'tmas burchak deyilgan. Shu sababli biz alfani qiymatini topishimiz mumkin. Qachon sinus mana bu songa teng bo'lardi? Ikkinchi choroqda. Ya'ni qaysi o'tmas burchak bo'lganda izosda 3 taqsim 2 ga teng bo'ladi. 120 gradus bo'lganda. Shunday qilib javob alfa 120 gradusga teng, ya'ni A burchak 120 gradusga teng. Navbatdagi masalaga o'tamiz. ABC uchburchakda AB tomon 4 ga teng, kosinus B, B burchagining kosinusi 1 taqsim 3 ga teng. C burchagining sinusi 2 taqsim 3 ga teng bo'lsa, AC tomonini toping. Ya'ni uchburchak chizamiz. Birorta uchburchak chizaylik. AB tomon 4 ga teng. Birorta tomonni belgilaylik. 4. AB. Bu C 3 bo'lsin. 4 ga teng. Kosinus B 1 taqsim 3 ga teng. Demak, B burchagini kosinusi berilgan. 1 taqsim 3 ga teng. C burchagini sinusi berilgan. AC tomonini toping. Mana x ni toping. Bu yerda ham e'tibor bering, masala ikkita burchak va ular qarshisidagi tomonlar to'g'risida gap ketyapti. Demak, biz sinuslar teoremasidan foydalanishimiz mumkin. X taqsim sinus b teng 4 taqsim sinus c. Mana tenglikni yozdik. Bizda nimalar berilgan? Sinus C berilgan 2 taqsim 3. Yaxshi. 2 taqsim 3. Sinus B chi? Sinus B berilmagan, lekin kosinus B berilgan. Kosinus B ni bilgan holda biz sinus B ni topishimiz mumkin. Sinus B teng bo'ladi. Izosda 1 minus kosinus kvadrat B teng izosda 1 minus buni kvadrati 1 taqsim 9.
ildizda 8 taqsim 9 bu ham 2 ildizda 2 taqsim 3. Demak sinusi mana topdik 2 ildizda 2 taqsim 3. Ya'ni bu 2 ildizda 2 taqsim 3 ga teng bo'ldi. O'rniga borib qo'yamiz. So'ng qisqartirsak bo'ladi. 3 bilan 3 ni qisqartirsak bo'ladi. 2 bilan 2 ni qisqartirib olsak bo'ladi. Bu holda bu yerda ildizda 2 qoladi. Bu holda x teng 4 ko'paytirib ildizda 2. Shunday qilib x 4 ko'paytirib ildizda 2 ga teng ekan. Javob 4 ko'paytirib ildizda 2. Navbatdagi 3-chi masalaga o'tamiz. ABC üçburchakning AK medianasi AC tomon bilan 30 graduslik burchak tashkil qiladi. Agar AK mana bu songa teng bo'lsa, C burchak 45 gradus bo'lsa, BC tomonini toping. Xo'p, yana masalani ikkinchi marta o'qiymiz va berilganlarni chizmada belgilab boramiz. Demak, bir yerda ABC üçburchak chizamiz. ABC üçburchak. Qaysi burchak nimalar berilgan? AK mediani. Hop, A mana bu burchak bo'lsin. Bu yerda mediana o'tkazilibdi. Mediana degani nima degani? Burchak uchidan chiqib, qarshisidagi tomonni teng 2 ga bo'ladi. Ya'ni mana bu ikkita kesma bir-biriga teng bo'ladi. Bu kesma bu kesmaga teng. AK mediana. AC tomonni AC tomon bilan AK mediana AC tomon bilan 30 graduslik burchak tashkil qiladi. Xo'p, demak mana bu C tomon bo'lsin, bu B bo'lsin. A, B, C. Mana bu burchak 30 gradus ekan. AK mediana AC tomon bilan 30 graduslik burchak tashkil qiladi. Xo'p, buni ham yozdik. Mana bu yerga keldik. Agar AK mana bu songa teng bo'lsa, demak 13 ildizda 2 taqsim 4 ga teng ekan. C burchak 45 gradus. Demak bu 45 gradus ga teng ekan. BC tomonini toping. BC tomonini topamiz. Mana bu tomonini topamiz. Mana bu yerda K nuqtada BC tomon teng 2 ga bo'linyapti. Bu tomonni topish uchun biz oldin x ni topamizda, keyin uni 2 ga ko'paytirib qo'ysak BC tomon kelib chiqadi. Chunki mana bu 3 burchakda mana 2 ta tomon va ular qarshisidagi burchaklar to'g'risida gap ketyapti. Ularni bog'lashimiz mumkin. Tomon qarshisidagi burchak, tomon qarshisidagi burchak. Biz ularni sinuslar teoremasi yordamida bog'lashimiz mumkin. Shuning uchun mana shu 3 burchakni qaraymiz. X taqsim sinus 30 gradus teng 13 ildizda 2 taqsim 4. Ha, yana taqsim deb yozaman. Shuning uchun. Sal yuqoriroqdan yozaman. Sinus 45 gradus. Sinus 45 gradus. Sinus 30 gradus. 1 taqsim 2 ga teng. Sinus 45 gradus. Ildizda 2 taqsim 2 ga teng. Va mana bu ikkilarni qisqartirib yuboramiz. Ildizda 2 bilan mana bu ildizda 2 qisqarib ketadi. Demak x teng 13 taqsim 4 hosil bo'ladi. X ni topdik. Mana bu kesmani topdik. Endi BC ni topamiz. BC teng 2x. Chunki mediana mana bu tomonni teng 2 ga bo'lyapti. Bu x ga teng bo'lsa, mana bu kesma ham x ga teng bo'ladi. Shuning uchun BC 2x bo'ladi. 2 ko'paytiruv bo'lsin, 13 taqsim 2 bo'ladi. Va yoki 6.5. Shunday qilib, 3 burchakning BC tomoni 6.5 ga teng ekan.